Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sizler bilen bir gelik desler de negen vatan hep de hep de işgör yesik o dostlar. Bugün gövdür olgumuzda bize artifakt izliğimize da etçilem kun. Açıdan beri korum yok olduğun kuyu esin diye işgörüm kun. Da doğru. Lakin bugün bize artifakt izliğimizle, izliğimizle, cüden kusak hali bugün artifakt. Elbette kadeyle bana den, bana etudum otkes haber maşı kanalı obunu bul iledip ve bana ben. Kuruşçu da bana obunu bul da, çıkan odam ve bize ge, bana kol soplap çıkan, sonra matematik sopla genim. Vot, kurgen ile de 179 tıça odam obunu bopte. Demi bize ge hozu, bana 179 de izmurut berşeli. Yani her bitti odam, bittiden izmurut ge teymez, berlade deyip etken edik. Doğru. Elbette sizle bir bahosla endi bunu unutmayalı. Hop, bo'ldi. Do'stlar, aytib o'taman. Qonun yuriylar, biz endi magazinchamizga boramiz va o'zimizga karta sotib olamiz. Ya'ni qiziqarli artefaktlar turadigan karta. Esimiz yozmay tursa-da shu paytda ham. Hop, mayli, 800 murdga karta olamiz. Oppale, olamiz. Okey, okey. Hop, 800 murd do'stlar. 1 2 3 4 5 8 do'stlar. Все. Biz bitta karta sotib oldik. Mana kartamiz va mana bizda koordinatasi ham bor va kartasi ham bor. Endi biz xolisa qiziqarli artefakt izlab yo'lga chiqamiz. Undan oldin kelinglar, artefakt izlashimizdan oldin uyimizni azgincha remont qilsak, chunki ko'rinishidan bomjlarning uyiga o'xshab qolgan. Ну, давай kelinglar remont qilamiz azgincha boshida. Короче, ой, короче, guys, qaranglar. Sizlarga bitta narsa aytmoqchiman. Videodan chiqib ketmanglar, chunki bu inshaalloh juda ham qiziq bo'ladi. Bo'ldi. Hop, kelinglar endi ovqat qilib olamiz. Yo'lda va qornimiz och qoladi. Uyni remont qilish fikridan qaytdim, chunki sizlarni vaqtingizni olib qo'yaman deb o'ylayapman. Так что, нам не надо. Bo'ldi. Ой, ой. Mayli. Hech narsa qilmaydi. Hop, qaranglar. Unda koordinat bo'yicha ketamiz. -512 ekan. Okay, -512 bo'lsa, demak, mana mana shu taraflarda ekan. Bo'ldi, mana shu taraflarda bo'lar ekan. Bizani artefaktimiz. Xudo xolisi ketamiz, lekin uni oldin aka yetib qo'yilik, uyimizga o'g'ri tushsa bizga telefon qo'rsilar. Aytgan telefonimiz yo'q. Na, esan chiqib qoldi. No, no, mayli, ketdi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oho, uyimizdan ancha uzoq ketib qolibmiz. O'ng taraf tepaga to'y chiqib ketibmiz. No, mayli, shunday emas. Okay. Okay, do'stlar, qanaqadir uy ko'ramiz. Otib ko'rdim, hech kim yo'q ekan. Xo'p, bo'pti. Xo'p, qanaqadir uy. Oh my god, do'stlar. Uyda qanaqadir tintalar bor ekan. Okey, qani bismillah kiramiz. Hop. Okey. Oh my god. Qanaqadir joy. Do'stlar, qanaqadir joy bor ekan. Tutinglar, avval pastga tushdan oldin bu yoqni tekshiraylik. Bu yoqda hop, tintada bor ekan. Qanaqadir ekan, mana bu yerda kitoblar, ibodda qanaqadir g'alati bo'lgan, otadigan bir g'alati narsa xolos, mexanizmi bilmadim. Buni bossang nima bo'ladi? Shuna bo'lmasa ekan. Agar lekin butkulsa portlab ketishi mumkin. Nu mayli, hop, pastda nima bor do'stlar? Qiziqarliroq. Okey do'stlar. Past bo'm bo'sh, to'g'rimi? Nu asosiy bo'sh nima yo'q, lekin koordinatalarimiz mana mana shu yerni ko'rsatdi. Degida mana mana shu atroflarda bo'lish kerak. Shu eng tepasiga chiqib ham bo'ldi, mana mana shu yerda bo'lsa kerak. Nu, nu vrat li bo'tdi lekin. O. Okey do'stlar. Hop, bizlar qolgan qanaqa bursaygina buni. Okey. Do'stlar, mana bursishimiz kerak biramanlab, qiynalib bo'lsa ham bo'ldi. Okey, bu yoqdachi. Bu yoqdachi. Okey, to'tilar, nega hech narsa topmading? A, yo'q, bu yoqda emas. Tushunmadim do'stlar, tushunmadim. To'tilar, o'zi qanaqa edi? Boshida eslashimiz kerak. Boshida a, do'stlar, boshida mana bitta mana uzildi, mana bitta shuni yo'q edi. Demak, mana buni orqasidan mudir bormikan? Nu, variant lekin. Bizga uchun kirga kerak buni buzishimiz uchun. Kirga do'stlar, kirga eslashimiz kerak. Nu, botganimcha odam qo'li yetmagan. Balkim yetgandir, bilmadim yo'g'ini. Hop, kirga eslashimiz uchun bizga tosh kerak, daraxtlar kerak. Xo'p, buni yasab kelamiz hozir, xudo xolisa. Davay, bizda bolta bor. Tezda daraxtlarni olamiz, xudo xolisa. Bo'ldi. Ana endi bitta verstaga solsak, zo'r bo'lib ketadi. Xo'p, verstagam bor. O'ylayman, toshli kirkasaymi yoki oddiy kirkami? Menimcha oddiy kirka ham bo'ladi bizga hozircha. Hech qanaqa kuchli kirkalar kerak emas, mana obichni kirka. Bo'ldi, endi xudo xolisa, biz ani toshib ko'ramiz. Balki nimadir chiqar, balki emas yo'q, lekin ko'rinishidan nimadir bo'lishi kerak edi. Chaqa chaqa chaqa. Okey, xo'p. Qani do'stlar, ko'ramiz. Okey, bizani logikamiz to'g'ri ishlabdi, demak, chunki bu haqiqatan. Okey, ko'ramiz, bu yerda nima bor. Demak, biz qanaqadir artefakt topdik. Okey. Aha. Bu yerda mana bunaqa apparat va mana bunaqa yana bitta uni apparatda sherigi. Okey, guys, lekin bu nima? Xo'p, bunisi bitta bossak. Okey, hech nima bo'lmayapti. Qarang, shuni bo'lmayapti, o'zgarishlar yo'q. Okey, mayli. Hozir o'zimizni minqamiz tozalab ketishimiz kerak, pastlestvamizni, ya'ni qilib ketgan ishlarimizni bo'lmaydi, tag'in albatta tozalab qo'ya qolamiz.
Zerken de hop mana xuddi hiç kim kelmaganda ey ne qo'yib bo'lmayapti. Ha, tutinglar mana. Hop, mana. Hiç kim kelmaganda qilib ketamiz bu yoqni. Bo'ldi. Hammasi chiki chiki. Okay, bo'ldi. Endi bu yerdan chiqib ketsak ham kim kelmaganda. Okay, bo'ldi. Ye? Kim? Oho, bu tana bor ekan. Ha, bo'ldi. Hiç kim tegmabdi men narsamga. O'zim men narsam emas-ku, lekin o'g'irlab kelgan narsam. Mayli, hech nima qilmaydi. Baba, haqqon yo'l bilan topmaganman bu narsani. Qo'l yop qo'y, yop qo'y, qo'y olsam bo'ldi-da. Qo'yolmayapman, qo'yolmayapman. Ay, yaramas, qo'ya qo'ygin. Bo'ldi, qo'ydim, qo'ydim, ura, qo'ydim. Endi bundan ketsam ham bo'ladi. Hech kim kelmayapti. Lekin eshik ochiq qolib ketibdi. Ha, g'alati, yop qo'yaman. Do'stlar, bilaman, g'alati, lekin qo'limdagi narsani bossam, men kichkina bo'lib qolamanmi? Nega shuncha payt bilmagandim bu narsani? Okey. Okey, tushunarli. Demak, bo'ldimi? Ay, tepa ochiq qolib ketdi. Yarasi yopib ketsa ham bo'lardi. Okey, hop. Bittasini tekshirmoqchiman, do'stlar. Demak, shunda bunisini bossam, ko'tarilar ekanman. Bunisini bossam, kichkinalashib qolaman. Oh my god, do'stlar, da bu artefaktimiz deyilib o'tkazlantirar ekan bizani. Nu, prem gap bo'lishi mumkin emas. Lekin o'zi ham sal qoldi-da. Bo'ldi, endi tezroq o'zimni kulbachamga qaytishim kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Nega bo'lmaydi? Bo'ladi, lekin u qaytgan yaxshi. Takishdi, sekingina butun chiqib ketishim kerak. Qani, hop, hop. Okay, bunaqada juda ham sekin bo'lar ekan. Buni qilib chiqamiz. Shunda tezroq chiqib qolishimiz uchun davay. Bo'ldi. Kechqurundan bo'lib qopti. Ha, eshikni yopib ketibdi. Bo'ldi, ketdik, qani, tezroq uyga qochishimiz kerak. Hop, bo'ldi. Hop. Qana, bu yerda to'tel. Hop. Vav, ro'san kichkina bo'lib qolma. Ha, yo tushib ketsam-chi. Yo. Okey, qotilashi bo'ldi. Tez robotdan ketishim kerak. Hatto bo'tdi mana qanaqa bir hayvonlar yeb ketadi deb deputatlik paytimda. Okey. Hozirgi odamning aytishi bo'yicha bu narsani o'g'irlab kelgan ekan. Menimcha o'g'irlab koordinatasini qo'yib qo'ygan, shunda xuddi kimdir kelsa yortishman deganday qilgan bo'lishi ham mumkin. Uni logikasini bilmayman, lekin menda kamon bor. Kamonda har xil narsa qilish mumkin, misol uchun shunaqa qilib ochish ham mumkin. Xo'p, mayli, bu subhom emas. Mayli, alada. Xo'p, uyim kiraman o'z bu kulbachamga. Okey, bo'ldi. Xo'p, endi men buni uyimda sinab ko'rmoqchiman. Qanchalik bo'ladi? Misol uchun, buni kichik yotmay, bo'ldi. Hop. Okey. Da, kichkina bo'lishi mumkin, lekin tutinglar, bussam bo'larmikan? Bo'ladi. A, bu qismimiz kamanda. Agar sal payana kichiroq bo'la olganimdami? Nu, balkim keyingi artefakt videolarda shunaqa bundan ham kuchliroq bo'ladigani bo'lishi mumkin. Albatta, bu sizlarni qo'llab-quvvatlashingizga va paydashingizga bog'liq. Hozir mana bu narsalarni kartalarni sotib qo'yaman, sababi o'zimni olib yurish uncha yaxshi emas. Yaxshi kelinglar, o'zimni anuqlarimiz pastga olib qo'yaman. Davay do'stlar. Okey, vse. Demak, yopib ham qo'ydim. Ana endi bemalol dam olsamiz bo'ladi. Davo. Nima? Ancha video olmaganimga tilaman chiqib ketibdi. Mayli do'stlar, salom olinglar bugungi video rolga. Shunday bo'lar edi. Yana qanaqa videolar chiqsin? Kommentariyda yozib qoldiringlar. Nu, bugunga yetadi deb o'ylayman. Shunaqa sal ko'zlashimiz bo'ldi, qisqagina. Albatta, salom olasizlar. Qanaqa ketdik? Paka.